Akala darvozani yomoni bugungi video bo'ladi lekin. Nima o'rnatib ham oldi. Oldi shunchalik chiroylimi mashu? Nimasi bu? Orqasi bu. He aldanmanglar akala. Ye gap yo'mi? Mashu orqasimi? Endi mun qarab qo'yasizlar-e. Mana tarafi oldimish. Oma gap yo, yidi bo'pti, yo bitta bo'pti bu. Men to'g'risi birinchi buni oldida o'ylabman. Ha tushsa yerga tushishni olmaydi. Darvozamiz bitta ko'rib qo'yamiz. Rangini qalaylar, rangini. Ey, qayerga ketyapsiz aka? Assalomu alaykum, Elyor aka, tan joy sog'mi aka, charchamasdan aka. Bu qanaqa rang bu endi bu bunisi boshqacha. Unisi boshqacha bo'pti aka. Bu gruntovka yo aka bu. Gruntovkami? Ha, bu gruntovka. Hamma darvozaga oldin gruntovka sepiladi. Bizga hozir kunda juda ko'p so'rashadi. Kraska ko'chib ketyapti, boshqa o'sha kraskasi ko'chib ketmay, ko'chib ketayotgan sabab mana shunaqa gruntovka. E, mana bunday mana grammatikchilarni sepmagani sababdan kraskalar ko'chib ketayotgan. Boshqa joydan olishdi. Ha. Shuning uchun mana gruntovka holatda ham bir ko'rsatib qo'y. Ana grammatikchilar sepilgan. Gruntovkalar kattaloshdi hamma darvozaga. Hamma darvozaga. Stampovni darvozalarga gruntovka 100% sepiladi. Endi aka, shu yerda o'zi sirasi vaqti nima qilmaymiz? Nimaga gruntovka, nimaga anaqa shpaklovka, nima shurkalar bo'ladi deganda, birinchi navbatda avvalo zangsiz narsalardan, detallardan foydalanishadi. Mabodo nam bo'lib, zanglab qolgan taqdirda shilib tozalab va mana bunaqa yopiq joyda sepiladi. Akalar umuman zanglamaydi. Endi asosiy maqsadga o'taylik aka. Uni oldi orqa degan darvozamiz chiqdi, yangisi zo'ri chiqdi. Ashuni sizlarga bir ko'rsataylik. Demak, to'g'risi haliginda mayog'ini orqa devordim. Shu rostdan orqa tarafim aka bu. Avvalambor assalomu alaykum. Sizni kuzatib borayotgan O'zbekiston ahli qandoq qo'shni respublikadagilar. Mana bu qo'shni respublika, ya'ni Qirg'izistonga tayinlayotgan oldingi haligi svarkadan chiqqan shpaklovkadan oldingi jarayonni bir ko'rsatgandi. Endi mana bu kraskasi tayyor bo'lgan jarayon. Bu rostdan orqasi. Bu darvoza orqasi. Mana ko'rib turibsiz, mana sentr zamburga, ya'ni pavol. Voy. Darvozaning orqasi. Malades. Oldi orqa bir xil qilib darvoza tayyorlaganmiz. Xo'p, xolasa Qirg'izistonga borib o'rnatamiz. Qirg'izistondan oldingi jarayonlarni xudolasi videodan chiqaramiz, inshaalloh. E, bu darvozamizni bir donasi qolgani mana bu joyda ko'p holatda turibdi. Ye. O'ngalinglar akalar. Tayyor bo'lgandan keyin mana men o'zim ochaveraman, xolasa so'kishsin, xolasa so'kishmasin. Mana bunaqa holatda upakupkasini qilib qo'yishadi. Sababi zanglar sizga borgancha 100% kachistvada boradi. Shunchaki nima qilinmaydi mana hozir bu ham ol qoldi. Bu ham ol qoldi. Oma gap yo. Bu ham ol qoldi. Alohida eshiklari ham bordi. Buni alohida eshiklari ham. Akalar, Elyor aka bir minut chetda nima qilib turasiz? Endi akalar, chetda bitta narsani tushuntirib qo'yay. Hozir bu to'g'risida ham video davomida aytib o'tamiz. Akalar, buni voqaga ketyapti. Samarqand, Buxoro yana qatga? Xivaga. Qoraqalpoqqa ham bor ekan. Yo, nima gap? Hozir asha mana darvozalarda yuklashyapti, bolalar hammasi yuklashyapti. Gap yo'q. Endi uni realniroq ataylab uzmayapmiz. Realniroq narxnavolarini, nech puldan tushgan, kvadrat qanaqa? U Qirg'izistonga olib o'tib berganlaringdan keyin aka, olib o'tib berganlaringdan keyin buni aka o'rnatib berishlaringa addini puli olasizlarmi, olmaysizlarmi? Bir ma'lumot bering endi. Endi buni olib o'tganimizdan keyin qanday bo'ladi? Bizga chegara hududgacha olib boramiz, u yog'i o'zlari olib ketishadigan bo'lgan jarayonda. Uylarigacha, xonadonlarigacha olib borishadi, undan keyin biz ustalovga qilib beramiz. Necha ming so'mga qilib beryapsizlar? Yo, o'sha kelishilgan narxda ichida ustalovkasi. Realmi? Realmi? Aldov bo'lmaydi. Ha, mana ko'rasiz. O'zingiz xudo xolasa syomka qilasiz. Xudo xolasa. Qirg'izistonda. Hozir yana yangilik qilib Tojikistonga ham naq 4 ta zakaz olganmiz. Xudo xolasa Tojikistonda ham syomka qilamiz. Ha. Ko'rasizlar. Xudo xolasa. Mana darvozadan narsalarimdan Qirg'izistonga olib borib qo'yamiz, keyin Tojikistonga ham boramizmi? Xudo xolasa pasportlar bor aka.
bizga ko'proq hozir Navoiy bilan Xorazm bo'lib turibdi. Ha. U yerda ham syomka qilamiz. Xudo xolasa. Ko'rasizlar. Qanchalar qachonlarga chiqib qolar Navoiy nimalarga? Hayitdan keyin. Xudo xolasa, hozir ro'zachilik, ha. Ro'zachilik. Hayitdan keyin shuni darvozalarimizni ustorochka qilamiz, shu jarayonlarda ham. Ha. Video syomka qilib sizlarga ko'rsatamiz. Aha. Navoiylik Xorazmlik akaxonlar kutib qolinglar. Xudo xolasa. Xorazmga ham borib bitta video qilamiz, Qirg'izistonga ham, Tojikistonga ham. Aytyapmiz-ku, akalar, kashtimni men shunchaki video qilmayman. Darvozamizni oldini bu tomonda mana ko'rsatdim. Ha, orqasini ko'rsatib olmadim, demaklar. Oldiga ham o'tinglik. Mana oldi, akalar. Oldini qatdan farqli edi deganga, kelib farqini qilib beraman. Mana yerda qulupliydigan joyi yo'q. Orqa tarafda mana metta turibdi. Endi keyin mana qasidan o'zi kalitkasidan ham bilib yurasiz, ya'ni ilaydigan joydan orqa tarafdan. Oshiqma-oshiq, ha, ha. Ashinda bilib. O'rtasidagi mana Palasasdan ham. Ha. Ajratishingizmi? Bu mana Palasasdan mana oldi taraf, mana shu oldiga chiqib turadi. Mana u darvoza kelib unga taqaladi mana. Mana kraskalarni ham ko'rib turibsizlar, gravatekslarni ham ko'rsatib. Ha. Zeyanliroq bo'lsin. Mana darvozamizning qalinligi ko'rib turibsizlar mana. Behijolat. Behijolat darvozaga. Keyin yaqindan hozir uzr gapingiz bo'laman. Yaqindan nimaga ko'rsatyapman deganlar, shokini bitta ko'rib qo'yasizlar. Keyin manetda nima ko'rgan bo'lsalar, manetlari jamalib zo'r bo'lib arkali bo'lib chiqqan oma. Xudo xolasa reallikni ko'rsatyapmiz. Ko'rib, ishimizga baho berib, xudo xolasa. Zakaz bo'lsa bexijolat telefon qilib, ha, bizning nomerlar bilan aloqaga chiqishaveradi. Ash ekrandagi raqamlarga bemalol telefon qilaverasizlar. Endi bularga eng qiziqarli nimasi narxida endi. Narxi aka, aka aniq aka. Endi buni old yorqa bir xil bo'lganligi uchun buni kvadratini $160 bir kvadratini qildik. Oldi orqali uchun mehnat ko'p. Detallik ko'p ketadi. Detal ham ko'p. Bu shum qalin detallar bo'lgan. Ha. Bo'lmi? O'rtalasi tiklamata, shumilizasi hammasi bo'lgan. Ha. O'shaning uchun o'zining hisobiga ham sizlarda $160 kvadrat tushdi. Hozir endi bitta Qirg'izistonning shu akaxonning o'zlariga emas, yana ham ko'p. Qirg'izistonda hozir kundan-kunga oshib boryapti biz. Aridolarimiz inshaalloh bundan ham ko'payib, hali yuzlab, minglab odamlarga darvozalar ustolga qilib berish, Alloh hammaga nasib qilsin, bizga ham nasib. Fasonlarni o'zlari tanlashdi. Fasonlarni o'zlari tanlashdi. Fasonlar necha xil bor? 100 xildan oshiq fason bor. 100 xildan oshiq fason bor. Sizga chiqsa, WhatsAppdan, e-maildan chiqsa, bemalol. Tashab berasizmi rasmini? Shuni katalog tashab beraman. Ha. Tanlashadi, unga qarab kelishaveradi. Agar u katalogda yo'q bo'lsa, o'zlarining ideyalari bo'lsa, qilib berasizlar. Temirdan bo'lsa bo'ldi. Temirdan bo'lsa bo'ldi. Temirdan bo'lsa bo'ldi. Yasaymiz. Xo'p, yashaymiz, yasab beraveramiz. Xudo xolasa. Mana. Endi buni tepasini ko'rsatmaymiz-u, pastini ko'rsatib qo'yamiz. Marmar laqabli yangi fasonlarimiz. Jitta mandaloqdan ko'rsatib qo'yaveray, mayli. Xudo xolasa buni polniy versiyasini ko'rsatamiz, to'g'rimi? Mana, darvozani mana ko'ringlar. Mana kalitkasi, ya'ni eshik ochilishi. Ochingda, ochingda mashina. Mana yakkiroqdan bitta ko'rinsin. Eshikchasini ko'rsataylik, qolgan to'lig'ini keyingi videoda ko'rsataylik. Hali kraskadan oldin endi svarkadan chiqqan jarayoni bu. Keyin mana haligi bekorga arkasini ko'rsatmadim. Unaqa haligi qirqilganda u arka hisoblanadi. Tekis temirni qirqib qo'yiladi va shunday darajada yopib tashlanadi. Umuman suv kirmaydi. Umuman suv kirmaydi. Shunkasi zo'r bo'ladi. Ko'rib turibsizlar mana. Buni orqasi tekis ekan-a bu. Orqasini mayli ko'rsataveraylik, orqasini, orqasi nima emas, oldini to'liq videosi kuzatib olsalar, keyingi videoda albatta ko'rsatamiz. Endi bu tinasiga yangiliklarni qilayotgan bu yangi darvozalarimiz. Aha. Aka to'ting. Mayli buni ko'rsataylikmi, ko'rsatmaylikmi? Bunimi? Ha. Buni klassik holatda ko'rsatsang ham bo'laveradi. Xudo xolasa, klassik holatda albatta ko'rsatamiz. Endi akalar, mana endi bir narsa tayyorlashyapti ekan. Mana ashuni men to'g'risida mana bunday kelaman. Xudo xolasa, xudo xolasa buni sal uchini ko'rsatib qo'yibman. Buni darvozasini o'zingiz ko'rib olasizlar. Dizaynni qaraylar, dizaynni ko'rib qo'yasizlar. Bu sertalarini mana yuragi tepasi, yurak tepasi va endi spetsialniy shunaqa Karalevskiy qilingan darvoza. Buni ham xudo xolasa kuzatib olsalar, albatta chiqaramiz. Bizdan hech qachon uzoqlashmanglar akalar. Zo'r zo'rlar, yangi dahshatlari sizlar xohlagan stillarlarni qilib beriladi. Xullas, vaqt cho'zmaymiz. Aka, mana shuni
vaqt cho'zmaymiz u tashqariga chiqib ketdi. Ichkaridagilarni ichkaridagilar ko'rsating maylimi? Ketdi. Xo'p, mana endi shunni orqaga o'tib ketdi. Ya'ni avda orqa dedik, bu oldi tarafga o'tdi o'zi aslida. Ustakalarimiz ishlayapti. Suvarka jarayondan chiqadi. Bu nima degan fazoni bu? Vashshi zo'r bu. Yasalayapti, yulduz chiqadi darvoza. Ha. Bu gullar ko'rpaylar tayyor bo'lganiga addenni ko'rsatamiz, xudo xolasa. Hali buni mamentlarda yulduzchalari bor, polni teriladi. Ha, mashinalarda yulduzchalari bo'ladimi? Mashinada yulduzchalari bo'ladi. Yulduzcha degan varianti bo'ladi. Keyin mag'larni ham yulduzcha ekan. Vay, omay gap yo'q. Ko'rib, xudo xolasa. Shunaqa darvozalar yoqsa ham telefon qilaverasizlar. Ha, ashunaqadagi darvozalar kimgadir yoqsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Akalar, mana o'zlaring bitta ko'ringlar. Endi mo'ng'atdinglar. Bundan tashqari bitta sanaymiz. 1, hozir ustalar ishlayapti. 2, 3, 4, uning orqasida 5, mana bitta 6, hozir usti ishlayapti. 7, 8, 9, 10 ta. Nimaga hozir usti ishlayapti? Hozir video olayotganimizda yo'q degan savolga yuringlar shuni ham ko'rsatib, videoda boshida aytib o'tdim. Mana ana akamiz lekin chiqmadilar. Cha dangasalik qildilar, mayli. Albatta hazil, hazillashamiz. Endi mana kim mana shu mashinalarni biladi, danni bo'lishlar biladi. Asosiy voxani mashinasi. Qani necha ekan raqami? Raqamini bitta ko'rib qo'yaylik. Mashina. Ey, mana. 70. O'zingiz bilib qo'yasizlar. Yuklash ekan jarayoni. Hormaylar, charchamayapsizlarmi? Hop, yuklab bo'lgandan keyin bitta video qilamiz, xudo xolasa. Mana endi o'sha yuklash ekan jarayonidan bu qatcha bo'ldi aka, bu fasoni zo'r ekan. Buxoroga bu, Buxoroga. Buxoroga deyaptimi? Buxoroga bu. Bu qanchadan bo'ldi bu kvadratlari? Bu haligi nimadan bo'libdi sanu, nima deydi? Bitta hali model bor edi, mashhur model bor edi. O'shandan bo'libdi, hozir esimdan chiqib qolgan, joyini yozib o'tinglar kommentariyada. Aka, nima bu gullari mana hozirgina sal boshqacha gul ekan a? Omay gap yo'q. Buni teparoqdan ko'rganlaringiz o'ta go'zal bo'ladi. Mana sherigi, mana sherigi kaletkasi. Buni o'rtasi stiklovat a? Buni ham o'rtasi stiklovatami? Biqillayapti-yu. Stiklovat a mana. 2 qavatli 18 ishlab bo'lgan. Aka, qat-qatga hozir mana shu nechta joyga to'liqroq o'zingiz tushuntirib bering, qat-qatga nechta darvoza ketyapti? Hop. Birinchi sinfda Qashqadaryoga tushadi. Hop. Hop, Jizzaxga bor. Hop. Hop. Mana mana Buxoro, Samarqandga 3ta. 3ta. Hozir mana shu voxani mashinasi yuklab olindi. Voxani mashinasi. Hop, i Navoiy bor. Hozir undan tashqari Samarqandga o'zimizni mashina 3ta olib chiqib ketgan. Hatto o'zi yuklayapti, ishlayapti. Endi o'zi ustalovga qilinyapti. Bu darvozamizni hozir o'sha kalitkasi tomonga yana suyab qo'yilibdi, ko'rdingizmi, kalitka. Bu darvozamiz Buxoro ketyapti. Endi buni kvadratiga keladigan bo'lsak, ha, narxini ayting. 1 million 800 ming so'm 1 kvadrat. 1 million 800 mingdan 1 kvadrat. 1 kvadrat. Mana mehnati ham hazlagan mehnat bo'lmagan. Qo'l mehnat, haqiqiy mehnat. Haqiqiy. Endi metlariga mana yaxshilab ahamiyat berasizlar, qarab turinglar. Mana metlari, kirish jarayonlari, turishlari, o'zidan bitta ahamiyat berib bersangiz, rosa qo'l mehnat, rosa mehnat qilishgan. Ko'ryapsizlar, gullari ham o'ta go'zal bo'lgan. Mana shu modelni eslamadim. Ashuni bitta yozib qoldiringlar. Esimdan chiqib qoldi. Agar esimga kelsa, kommentariyaga sizlardan birinchi yozib qoldiraman men. Oma, qaranglar, bunaqasi bo'lmasa kerak. Orqa oldi, mana. Bu oldi, bu orqasi. Endi narigini yuklashyapti. Yuklash ekan jarayonini ham albatta ko'rsatib o'tamiz. Endi shu yerda yuklash ekanini endi hali kichkina eshikchasi deyiladi. Kalitkasi shuni ko'rsatib o'ti. Yaqinroqdan. Hozirgina ekan, hozirgina Buxoroda. Eshikchasini mana o'zlaring tikka holatda ko'rib qo'yinglar. Oma vashshi zo'r chiqar ekan aka. Sizga yarasha mehnati ham bo'lsa bo'ladi. Mehnati oma ranglarni ham zo'r berib qo'ysa. To'g'risi menga ranglari yoqdi. Hali neobichniyali chiqimda yo'q rang bo'libdi-yu bu anchamchasiga. Akalar, u sexni ko'ryapsizlar, mana bu yerda o'zi bitta sex bor. Keyin bundan tashqari ikkinchi sex, svarka sexi, uning orqasi malyarning sexi, 3ta. Akalar, yana qancha nima kerak? Hozir nechta inson ishlayapti? Obshiy aka, o'tgan safar aytib o'tdim. 30 ta edi o'tgan safar, hozir 35 nafar ishchi bo'ldi, 5 nafar qo'shildi. Ya'ni, ha, chunki shogird bor edi, 3ta, ular ham usta bo'lishdi. Ha. 35 ta bo'ldi. Ha, yana 2 ta shogird keldi, ular ham xudo xolasa birar oyda usta bo'lsa, xudo xolasa. Qaytib olasiz. Akalar, mana shunchaki nima emas.
avvalan başı şopur akege rahmet bana 70 rakamlıyla Kaşkadaryo ha 70 Kaşkadaryo mu? Kaşkadaryo'da maşinası ana yükleşiyat yükleyken cadayondan hem ol ubu digenlerge toluk videosu o da halese elbette ana ondan keyin indi akele oh kiraskan hidi ver boşa çatı ben sepilekken cadayonu bozayım işte çoğsat hemen Allah yazılı Muhammed elhamdülillah şimdi doğru bir tanesi kiraske böyleyken önce tezkere ya aldı bu türken olsa NATO çümeyizle vay kiraske kendi bu ağıya koysayım ağıya koysayım bulatı ona bağdan hem de kılık kurs etse bulatı o şanın için doğru çünesle o sepilekken cadayonu lakin doğru uzay tek kısmını koyu bir işaret o da kalırsa maşinaka darvozamizga eshitayiga barakali bo'lsin. Eshitayda shu yozuvlar Allohning ismi ba'zi bir muqaddas ismda. Mana shunaqa kimgadir zarar bo'lsa, shularni ham darvozaga qo'yib berishadi. To'g'ri kraskalarni yo'taltirdi, lak sepdilar, lakni yo'taltirdi. Agarlar albatta yoqqan bo'lsa, o'zlar milasaytdan lak deb olsa, do'stlarga podlista qilsalaringiz xursand bo'lamiz. Endi mana ichkariga rosa yuklashayotgan jarayonini ham bir ko'rsatib oling. Ana endi. Omaladiz. Seki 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 şu. Ana. Xullas yuklayotgan jarayoni ana akalar yana uni Buxorolikda Buxoroda darvozasini olib chiqqani kirib ketishyapti. Yana bundan ortiq nima kerak akalar? Yoqdimi aka? Yoqqan bo'lsa albatta like bosib, mana garantiyalarni ham yo'qni beryaptilar. Bexijolat. Yana doimgidek. Ha. Kamchiliklar, xato kamchiliklar hammada bo'ladi. Aytib o'tirasizlar. Ha. Uzr oldimdan. Uzrdan so'raymiz Rozani kunida. Rozani kunida. Bexijolat telefon qilib biz bilan bog'lanib darvozalar haqida, kazro, kachelar, hamma temir sohasida bo'ladigan narsalar bo'lsa telefon qilib, biz bilan bog'lanib, maslahat berish kerak bo'lsa ham, qo'ldan kelsa maslahat beramiz, zakaz bo'lsa qo'ldan kelib, chiroyli qilib 100% qilib yasab olib borib o'rnatib beramiz. Xudo xolisi. Mana dastlabkasi o'sha 25 kun deyilmi? 25 kun inshaalloh Alloh hech kimni sharmanda qilmasin. Dastlabkasiga borib pul ham olmaysizlar. Yo'q, yo'q, dastlabkasi hammasi ichida. Ichida bo'ladi. Ha, shunday. Sizlardan bitta iltimos faqat like bosib, do'stlarga podlistya qilib tursalaringiz xursand bo'lamiz. Faqat sizlar uchun harakat qilamiz. Endi bundan keyingi videolarda roza chiqishiga xudo xolasi rozani kutib turibmiz. Roza chiqishiga boshqa joy Qirg'izistonlarga, boshqa shaharlarga borib o'rnatilayotgan jarayon ko'rsatib o'tamiz. Sababi rozachilikcha qiyinchilik bo'ladi. To'g'ri tushunasadigan umiddamiz. Sizlardan faqat o'sha iltimosimiz yana qaytarib o'tamiz. Like bosib, do'stlarga podlistya qilinglar. Albatta, kommentariyada yozib qoldirishni esdan chiqarmanglar. Ko'rishguncha deb qolamiz.